Osma, hammasi tug'ma. Kayfiyatni qochirar oldinga dumba. Shundoq qobiliyatning bor sanga ma'lumi. Bitta oldida rasmga tushsam mumkinmi? Ancha vaqt saldi ichirdim buni. Baberi ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni. Chunki bu sohani kutdim bir umr. Gul badan ilhom erar qo'llu tana. Hamper katta xuddi pana. Bunaqa soyada yotishni istar hamma. Salda ishlasang oyog'a man bilan. Or kiyib iltimos mani qiynama. Yoqadi, yoqadi manga sekin silashi. Yoqadi bunaqa narsalarni o'rashi. Yoqadi tor chetlarga sig'mashi. Yeah. O'zim zani o'zbek qardashi. Yeah. Ko'rib sani xayollarim ketdi. Mani majbur qildi hozir yozishga bu repni. Uyalma, chunki charaqlash vaqti ketdi. Vampirini kim semirtirsa o'shani yebdi. Rostmi, hammasi tug'ma, kayfiyatni qochirar oldindagi dumba. Shundoq qobiliyatning bor sanga ma'lumi. Bitta oldida rasmga tushsam mumkinmi? Ancha vaqt saldi.